Assalomu alaykum turdashlar. Shu DIY orqali boshqat qurashtirish darsimizni davomli so'zlab o'tile. Allan DIY bilan qo'zg'atib olay. Endi qilmoqchi bo'lgan ishimiz yana davomli shu yozma chiqarish bo'ldi. Endi mana qilib bo'lgan mana aslida bir barcha bir ramka qistirib turdashlar. Uch bilak qilib men mavzusini yo'q qilib o'tibdi hozircha. Endi qator yozmalarni tizib va bu halaqa bekat boshqalar kirsa xoslam yeziq chira chiqmaydi marunga 3 parcha e'lon qistirib qo'yiladi. Men e'lon qistirishni men so'zlab bo'lgan shuni qayta so'zlayman yana o'xshashlar men 3 parcha 3 bilakram yana bir qistirdim amma shunga nima chiqma mavzu mana bu yozma endi meyaga birini so'zlab o'tayman bilak moduldan yozma turiga kirdik qaranglar bu qadam chiqaradiganimiz yozma turidan avat yazmalar olib kelsin. Bu yazma turida va ma'rundan mana avat yazma deb o'zi chiqadi. Barliq sahifalaridagi avat yazmalar. Endi qaranglar. Sirib kelsak bunda tanlashtirib qaranglar. Birinchisi eng oxirgi inkas vaqti bo'yicha ta'dir tuzish degan gap. Buni tanlab bersak, inkas eng oxirgi yo'llangan tema chiqib qoladi. Bu ham eng yangi inkas tema degan gap shu. Uni keyin yo'llangan vaqtga qasan ta'dir tuzish. Bu eng yangi temalarni tizib qo'ydi. Buni bayam so'zlab bo'ldik. Uni keyin inkaslanovich ta'dir tuzish. Bu inkaslanovich ta'dir tuzish gap eng ko'p inkaslik temalar degan gap. Ya'ni qaysi tema inkas eng ko'p jugan bo'lsa shu temani eng ustiga chiqib tizib qo'ydi. Endi mening nima qildim avat tema bo'lganiga men avatlik bo'yicha ta'dir tuzishni tanlasaqmi bo'ladi. Ko'pinchalarda bu ko'p chiqadim sanag'asidan ta'dir tuzimiz. Boshqa yaktakmi do'q qaranglar. Mayarundek nima masalan 24 soat degan tasın bugungi avat temalar deb tema qo'yib qo'ysangiz bo'ldi. Mana 24 soat degan bugungi avat tema. Mavju bu haftadagi avat temalar, mavju bu oydagi avat tema. Tanlamasangiz bekitingizga barliq avat temalar degan gap. Temasizningki uzunligini necha qilib oldik? 200. Davomli tahrirlayli. Mayak chaqilmadik. Qajja buningdan hozircha bir 20 ni o'sib turlar. Mana o'zingizning xohlagancha belgilanglar. Men buningki avatlikqa ko'rish qatim sanasidan tizib bersin. Deb muqtashish qilyaptim natijasini ko'raylik. Bo'ldi. Mana bu hozir qaraydigan bo'lsak, ma buloqchan to'ridagi eng ko'p ko'rilgan temalarga qaranglar. Birinchisi Discazning 3.0 nashri bu 2770 qatim ko'rilibdi. Uni keyin GoSXP yasash darsiga 2098 qatim, haqsiz turba darsiga 1770 qatim degandek. Mana bu avat temalarning nimasi? Mavrum birdan mavzu qo'yib o'tlar. Masalan avat tema desak bu bo'ldi. Turdashda oluşgan yozmalar desak boshqalarning nimasida bir xildilar. Yaxshiroq anglashga men bu o'rindan nima qilayman? Shakl tanlab buni. Masalan, mayadagi ramkaga elish, ma bilak orliqlar degan men ham so'zlab olib shunday so'zlamay. Shakldan amaning 4 shaklni tanlab qo'ygan shakl chiqdi ekan. Ammo sus ko'k rangli ekan, ma'nodan turdashda oluşgan yozmalarni bir yerga chiqarib atdik. Bu bo'lib kelsin. Endi chiqardigan turlardan yangi tema, yangi kasq tema, avat tema, ko'p ko'rilgan tema, nadir temalar ketdi. Endi keyingi soat darsimizdan boshlab davomli shu saybilar bo'yicha tema chiqarishni so'zlab o'tamiz. Darsimiz